Marhumni mendan qarzi bor. Yo pulimni berasizlar, yo bo'lmasam janozani to'xtataman. Menga qarang. Pulni siz ukamga bergansiz. Uni qarzini biz to'lamaymiz-ku. Jigaring ukang to'g'rimi? O'lgan bo'lsa uka, kimdan olishim kerak? Xullas, biz sizga pul bera olmaymiz. Yo pulimni berasizlar, bo'lmasa. Ey, qo'lingdan kelganini qil. Hali shunaqami? Iya. To'xtang. Mayitni mendan qarzi bor. Aytsam, ana akalari ishonmayapti. Dalilingiz bormi? Tilxatim bor. Siz janozaga tegmang. Men sizga lavz beraman. Bu masala hal bo'ldi deb hisoblang. Lavzingizga ishonsam bo'ladimi? Siz menga haqqingizni ishoning. Men esa lavzimni vijdonimga topshirdim. Marhum sizga kim bo'ladi? U eng yaqin do'stim edi. Endi kelin, ukamni ma'rakasini ham o'tkazishimiz kerak. Shunga ukam mabodo bir ikki pul tashlab ketmaganmi? Yo'q, aka. Bolalarni maktabga tayyorlaymiz deb 1-2 so'm yig'ib qo'ygandik. Shu bor, xolos. Aka, umraga deb yig'ib qo'ygan pulingiz bor-u, hozir o'shani ishlatib turaylik. Yo'q, har kim o'z tashvishini o'zi qiladi. To'g'ri. Har kimning o'z tashvishi bor. Lekin odamning yelkasi faqat o'z yukini ko'tarish uchun berilmagan. Ba'zida yaqiningizni yukini bir chetini ko'tarishingiz kerak. Kim bor? Assalomu alaykum. Obbo, bu ham qarzini so'rab keldi shekilli. Xo'sh, ukam nechi pul qarz sizdan? Ukangizni mendan qarzi yo'q. Aksincha, meni qarzim bor. Olma sotib birga biznes qiluvdik. Faqat pulni berishga ulgurmagandim. Shunga uni ulushi 14 ming dollarni olib keluvdim. Yaxshi bo'pti. Endi hammasini o'zimiz qilamiz, a aka? Ha, albatta. Pulni menga bering. Yo'q. Nimaga? Bugun ko'p narsaga guvoh bo'ldim. Bolalarimni maktab pulini ishlatishimni aytdingiz. O'zingizni pulingizga kelganda esa tegmaymiz dedingiz. Qobil aka, buni siz oling. Erimni haqqi. Qolganini o'zingiz hal qiling. Kelin, axir biz begona emasmiz-ku. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. Hozir bu eshikdan begona odam kirdi. 14 ming dollarini tashlab ketyapti. Uni hech kim majbur qilgani yo'q. Kelin, bu pul sizda turadi. Bu siz bilan bolalaringizni haqqi. Eringizni qarzi bo'lsa, o'z joyiga berasiz. Baribir biz uni akasimiz. Men sizlarni oilaviy ishinglarga aralashishga haqqim yo'q. Bilasizlarmi? Men bugun nimani tushundim? Hayotning ham o'z tarozisi bor ekan. Bir pallasiga manfaat tushsa, ikkinchisida odamni vijdoni tortilar ekan.